Respublika miqyosidagi qurilish dizaynlarida ayni kunlarda urf bo'lib ommalashayotgan rang bu to'q kulrang rang bo'lib, uni qurilishlardagi profnastillar, alkaponlar hamda eshik romlarida ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, xuddi setkada ham ayni rangdagi 3D yevro setkalarimiz sotuvda. Ushbu rangdagi yevro setkalarimizni balandligi 1 metr holatdagilari ham bor. Mana bu joyda ofis, ya'ni ikkinchi etaji. Buni balkoniga ham aynan mana shu yevro setkalarni o'rnatsa bo'ladi. Ya'ni стойка larni ankerlarga qotiriladi va baland joylarga ham bemalol qo'ysa bo'ladi. Buni bexavotir, ya'ni sal нагрузка bo'lgan paytda unaqangi tushib ketib yoki to'kilib ketadigan holatda bo'lmaydi. Xuddi setkada 3D yevro setkalarni kulrang rangdagilari hamda yashil rangdagilari mavjud. Shuningdek, boshqa turdagi ranglarni ham buyurtmalar asosida chiqarib berishimiz mumkin. Murojaat qiling, xizmatlarni tugal qilib berishga harakat qilamiz.